O'zbek qamoqxonasining sobiq mahbusasi Umida Niyozova o'zining qismatdosh dugonasi Mo'tabar Tojiboyeva bilan Berlinda uchrashaman deb o'ylamagan edi. Mana men Berlinda Mo'tabar opani kutib olmoqchiman. Mo'tabar opa nihoyat Berlinga keldilar. Suhbatimizni Mo'tabar Tojiboyeva tushgan mashina yetib kelgani bois to'xtatdik. Mo'tabar Tojiboyeva 2 yil 8 oy Toshkentdagi Qo'yliq qamoqxonasida. Uning dugonasi Umida Niyozova esa 105 kun davomida toshturmada o'tirishdi. Men nihoyat ozod, emin, erkin sayohat qilayotganimdan juda xursandman, deydi Mo'tabar Tojiboyeva. Mana yaqinlarimiz bor ekan, hech qaysi joyda yolg'izlanib qolmayapman. O'zbek qamoqxonasining sobiq mahbusalari, inson huquqlari faollari Mo'tabar Tojiboyeva va Umida Niyozovalarning bir-biriga aytadigan gaplari ko'p. Bugun ular o'zlarini himoya qilgan xalqaro tashkilot Human Rights Watchning Berlin ofisida uchrashdi. Bu tashkilot men uchun alohida qadrli, deydi Mo'tabar Tojiboyeva. Bugun tirikligim va mana sizlarning saflaringizda turganligim, shu Yevropa davlatlarida sayohat qilishim uchun bu tashkilotni boshqa tashkilotlar singari xizmatlari cheksiz. Mo'tabar Tojiboyevaning aytishicha, Human Rights Watch tashkilotining o'zbek hukumatiga uni himoya qilib yozgan maktublari bir yuk mashinasini to'ldirgan. Doim aytishardi, bitta kamaz yuklab olib ketasiz ishlardi, achinarlisi berishmadi. Inson huquqlarini himoya qiluvchi tashkilotning Berlin ofisi o'zbekistonlik 2 sobiq mahbusa, 2 inson huquqlari himoyachisini sevinch bilan qarshiladi. Germaniya Yashillar partiyasi, Germaniya parlamenti vakillari, germaniyalik inson huquqlari faollari, ommaviy axborot vositalari ishtirokida o'tgan yig'ilishda Mo'tabar Tojiboyeva va Umida Niyozova O'zbekiston qamoqxonalaridagi ahvol, umuman O'zbekistondagi siyosiy vaziyat haqida qayg'urib gapirishdi. O'zbekistonda inson huquqlari faoli bo'lish uchun bir emas, 2 yurak kerak, deydi Mo'tabar Tojiboyeva. Andijon fojialaridan keyin esa bu holat juda ham battar og'irlashdi. Endi u yerda shu bilan birga yig'ilganlarni 2005 yilgi Andijon voqealari tafsilotlari ham qiziqtirdi. Yig'ilish so'ngida Mo'tabar Tojiboyeva germaniyalik mezbonlarga O'zbekistondan olib kelgan hadiyalarini ulashdi. Mo'tabar Tojiboyevaning O'zbekistondagi siyosiy mahbuslar himoyasi uchun doimo qo'ng'iroq bong urib tursin degan so'zlari majlis ahli tarafidan iliq qarshilandi. Men aytadigan gaplarim juda ko'p edi, deydi Mo'tabar Tojiboyeva. Bilasizmi, men shu qamoqxonani izolyatorida ochin to'qin yupun sovuqdan qaltirab o'tirgan paytimda men hayolimga keltirmagandim. Yig'ilishdan keyin Mo'tabar Tojiboyeva Ozodlik radiosining jonli dasturida ishtirok etdi. Bugungi kunda O'zbekistondagi inson huquqlari bo'yicha vaziyat qandayligi, inson huquq himoyachilari va jurnalistlar, erkin fikrlovchi insonlar Berlinda xazon rez kuz nafasi, ammo qalbimda bahor ruhi bor, deydi Mo'tabar Tojiboyeva. Mana shu har bitta to'kilayotgan xazon o'tib boshimdan o'tkazgan bir istiroblarimni esga soladi. Yo'q-yo'ki. Bo'tta men shu qamoqxonada o'tirgan paytimda har bir xazon to'kilganda mani umrim poyoni ham shu yetib kelyapti, xazon singari oxiri yetyapti deb o'ylar edim. Allohga ming qatlar shukr, tabiatda kuz bo'lsa ham ko'nglimda hozir bahor. Hech qanday kuch bizni xazon Yevropaning xazon qoplagan qadim yo'llarida 2 dugona o'zbek qamoqxonasining 2 sobiq mahbusasi, 2 inson huquqlari himoyachisi uchrashdi. Bu yo'llar so'ngida ularni mukofot kutmoqda. 2008 yilning noyabr oyida Mo'tabar Tojiboyeva Shvetsiyaga Martin Ennels mukofotini olishga, Umida Niyozova esa Human Rights Watch tashkiloti mukofotini olish uchun Amerikaga yo'l oladi. Mukofot muborak. Abdulla Iskandar, Ozodlik radiosi, Berlin.